Assalomu alaykum aziz va qadrli teletomoshabinlar. Omonat dunyoda omonmisiz? Assalomu alaykum. Yana bir yangi kun boshidayoq sizlar bilan ekran orqali bo'lsa-da mana shunday xush kayfiyatda, yuqori kayfiyatda diydor ko'rishib turganimizdan benihoya shodmiz qadrli teletomoshabinlar. Boshlangan yangi kun barchamiz uchun mazmunli va albatta barakali kechsin. Albatta biz har doimgidek qadrdon telekanalingizda Salom O'zbekiston ko'rsatuvini jonli efirda boshladik. Bugun 14-sentyabr haftaning payshanba kuni. Yaxshi kayfiyat, ish yumushlaringiz baroridan kelishini tilab qolamiz. Eng asosiysi bugungi kun barchangizga omadli, fayzli kelishini tilakdoshimiz. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi dasturimizni ham e'tibor bilan tomosha qilasiz degan umiddamiz va an'anamizga ko'ra biz dasturimiz boshidayoq bugungi dasturimiz rejasi bilan muxlislarimizni tanishtirib o'tishimiz kerak. Albatta, juda ham muvaffaq bo'ladi. Xalqaro kimyo olimpiadasida kumush medaliga sazovor bo'lgan iste'dodli o'quvchilarni va ularning ustozlarini taklif etganmiz. Bundan tashqari, psixolog Gulnora Sobitovani ham bugun dasturimizga taklif etdik. Ular bilan daromad va baraka haqida suhbat uyushtiramiz. Mana shu qiziqarli suhbatni ham o'tkazib yubormang. Demak, Islom sivilizatsiyasi markazida o'tkazilgan tadbirdan tayyorlangan lavha dasturimizdan o'rin olgan. Demak, aynı şu fırsatta barchamız birgalikda taqvim ma'lumotlarini ko'zdan kechiramiz. Undan so'ng esa dastur savolini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Yilda amerikalik George Anderson yozuv mashinkasi uchun mo'ljallangan yozuv lentasiga patent olgan. 1907-yilda O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan fan arbobi, adabiyotshunos olim, filologiya fanlari doktori professor Xomil Yoqubov dunyoga kelgan. Uning ko'plab maqola va monografiyalari o'zbek mumtoz va zamonaviy adabiyotining muhim masalalariga bag'ishlangan. 1937-yilda O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, haykaltarosh Yakov Shapiro dunyoga kelgan. U Toshkentdagi Shastri va Hamid Olimjon haykalini, AQShning Seattle shahridagi Simurg qush haykalini hamda Shukur Burxonov byustini yasagan. 1984-yilda amerikalik sobiq uchuvchi Joseph Kittinger Atlantika okeani uzra havo sharida birinchi parvozni amalga oshirgan. 1952-yilda O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston fan arbobi, O'zbekiston fanlar akademiyasi akademigi, fizika-matematika fanlari doktori professor Shavkat Ayupov dunyoga kelgan. Ilmiy faoliyati davomida katta tadqiqotlarni amalga oshirgan, shuhrat medali va mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. 1954-yilda O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov tug'ilgan. Keng diapazonli va jozibali ovoz sohibi bir necha xorijiy estrada tanlovlarida ishtirok etgan, jumladan Oltin Orfey mukofotiga sazovor bo'lgan. 1954-yilda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Abdurahmon Xoltojiyev tug'ilgan. Uzoq yillar maqomchilar ansamblida sozanda sifatida faoliyat yuritgan. Yoshlarga chang va an'anaviy qonun sozidan saboq beradi. Ana, bugungi kun bilan bog'liq taqvimga nazar tashladik va qanday buyuk insonlar, san'atga, ijodga, umuman hayot yo'lida bosib o'tgan yo'lida juda ko'p yaxshi iz qoldirgan insonlarni tavallud ayyomlari desak mubolag'a bo'lmaydi. Shulardan biri bugungi sanada tug'ilgan O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov. Aynan bugungi dasturimiz savoli ham mana shu mavzuda, ya'ni O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov qaysi mashhur san'atkorning farzandi? Mana shunday savol bilan sizga yuzlanmoqchimiz. Qadrli teletomoshabinlar.
bildirdiler. Ve albatta ushbu savolni javobini topish menimcha muxlislarimizga qiyinchilik tug'dirmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Albatta bu insonni bosib o'tgan yo'lida ijodini muntazam kuzatuvchilar buni juda osongina topishadi. Demak, O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov qaysi mashhur san'atkorning farzandi? Javoblarni yo'llaysiz, biz uni dastur davomida albatta o'qib eshittiramiz. Shu o'rinda Nargizaxon, keling, erta tongdan kimdir qo'shiq kuylashni yaxshi ko'radi. Kimdir esa shu badan tarbiya bilan bir yumush bilan band bo'ladi. Biz esa ayni fursatlarda teletomoshabinlarimizni erta tongdan shiriy lahzalarga yuzlanmoqchimiz. Marhamat, demak, birgalikda tinglab tomosha qilamiz. Samarqand viloyati Pastarg'on tumanida istiqomat qiluvchi Bahodir Urinov uzoq yillardan beri she'riyat olamida qalam tebratib, ijod qilib kelmoqda. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi bo'lgan ijodkorning 5 ta she'riy to'plami nashr etilgan. Asl kasbi o'qituvchi, 49 yil tumandagi 13-chi o'rta maktabda o'g'il-qizlarga ona tili va adabiyoti fanidan saboq bergan. Hozirda pensiyada bo'lsa-da, Pastarg'om tumanidagi Barkamol avlod markazida adabiyot to'garagida ustozlik qiladi. Ayni damda shoirning ijod namunalaridan tinglaylik. Oltin ko'z o'lkamizda oltin ko'z xazon tillo payandoz mevasin itur ko'z ko'z oladi barglar parvoz oltin rangda bug'doy zor hosili rizq baraka do'stlar aytishar yor yor boshlaydi to'y maraka ta'zim shundayin simo bor sharafga to'liq nomlari el ichra tabarruk ulug' bir umr men unga etaman qulluq bu mening ustozim aziz muallim men emas minglarga u berganlar ta'lim murg'ak yuraklarga boqarkan qiyo uning vujudidan yog'lur ziyo tafakkur bobida o'zlari dunyo bilimlar dengizin g'avvosidir u ma'rifat dargohin shavozidir u Ulug' Alisherga tutqazgan qalam, vatanni sevmoqqa o'rgatgan har dam, undan saboq olgan Temur bobom ham, aql va idrokda daryoyi azim, ustozim oldida eturman ta'zim. Hurmatli tomoshabinlar, biz mana shunday a'lo kayfiyatda dasturni davom ettiramiz. Barchangizga sir emas, aynan shu yilning iyun oyida Xorazm viloyatining Xiva shahrida Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan ilk bor, e'tibor bering, Abu Rayhon Beruniy nomidagi xalqaro kimyo olimpiadasi o'tkazildi. Unda 3 qit'aning 16 davlatidan 100 dan ziyod o'quvchilar ishtirok etishdi va quvonarlisi yurtimiz yoshlari aynan mana shu xalqaro olimpiadada 2 ta oltin va 2 ta kumush medalni qo'lga kiritishdi. Juda ham ajoyib, tahsinga sazovor ma'lumot desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, studiyamizga ana shu medal sohibi Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchisi Biloliddin Zuhriddinovni va maktab direktori Jamoliddin Kamolovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamoliddin aka. Biloliddin, xush ko'rdik studiyamizda. Hozir mana aytib o'tganimizdek, mana shunday xush xabarlarni eshitganimizdan so'ng, to'g'risi qalbimiz cheksiz faxrga, iftixorga yo'g'rildi va zudlik bilan sizlarga bog'lanib, bugun studiyamizda mana shunday suhbat uyushtirishni rejalashtirdik-da. Mana shu quvonch va shodlikni bugun teletomoshabinlarimiz bilan, yurtdoshlarimiz bilan bo'lishkimiz keldi-da. Endi bugun Jamoliddin aka ustoz sifatida mana shogirdingiz qo'llariga zafarlarni kiritdilar. Va qalbingizdan nimalar kechyapti bugun? Mana shunday quvonchli daqiqalarda. Endi ustozga bu juda sharafdi. Bunaqa yutuqlar avvalambor biz yurtimizga yarashadi. Mana bugungi kunda yurtimizda ta'limga bo'lgan e'tibor, mana o'qituvchilar nufuzini oshirish, mana hurmatli prezidentimizning shaxsan o'zlari har doim
Şu muallim, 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 şu terbiye, terbiye, terbiye. Hammasi mana bugungunda o'zi natijasini berishi boshladi. Mana bizning maktabimizni ochilganiga ham qisqa vaqt bo'lsa ham, lekin natijalari o'ziga yarasha. Bugungunda respublikada o'zini o'rni bor. Avval Ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab. Ya'ni ta'limda bir yangi burilish bo'ldi desam bo'ladi. Sal boshqa bir uzoqroqdan olmoqchimanki, nimagaki bugungi iqtidorli yoshlarimiz uchun yaratilayotgan zamin, o'sha bir e'tibor mana natijasini beryapti-da. Mana o'sha bugün kundagi vazirligi huzuridagi ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligining o'zi ham mana prezident maktablari, ijod maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablar eng yurtimizdagi eng iqtidorlini, iqtidorlisini yig'ib o'qitdi. Shuning qatorida mana biz shogirdimiz ham. Mana bugun bizda o'qiyotgan o'quvchilarimiz orasida ham mana shu iqtidorlilarni tanlab olib, ular bilan alohida ishlab va ularning iqtidorini yana ham ko'rsatib berish. Bu narsa bugungi kundagi biz o'sha ta'lim xodimlarini bugungi kunda oldimizga qo'ygan vazifa. Buni hozirgi kunda endi baholi quvvat harakat qilyapmiz, natijalarimiz yomon emas. Mana ilk bor haqiqatan ham respublikamizda bunaqa nufuzli olimpiada tashkil etilishi bu katta bir ta'lim jarayonida bu sensatsiya. Hali bu paytgacha bunday holat bo'lmagan. O'shaning ichida endi saralangan terma jamoa bo'ldi. Endi O'zbekistonda terma jamoasi endi 15 nafardan iborat bo'lsa shuni endi 4 nafari bitta maktab o'quvchilari. Qoya. O'sha o'quvchilarimiz o'zi ham mana 2 ta oltin, 2 ta kumush. Bu ham bo'lsa bugungi kundagi iqtidorli bolalarga yaratilgan imkoniyat, sharoitdan mana shogirdlarimiz maqsadli foydalanib mana ishqib yurtimizni bayrog'ini yuqori ko'tarish uchun harakat qilishyapti. Juda yaxshi. Aynan. Mana shu Biloliddinbekka yuzlanmoqchiman. Bilimga chanqoq, ilmga chanqoq 100dan ortiq o'quvchilar ichida bunday medalga sazovor bo'lish bu mehnat talab etadi, ilm talab etadi, bilim talab etadi. Aytingchi, qanday bo'ldi jarayonlar? Siz o'zingiz kutdingizmi shunday yutuqqa erishishingizni? Jarayonlar o'zi 2 bosqichdan iborat bo'ladi. Ya'ni birinchi bosqich bu nazariy bilimlarni sinov bo'ladi. Ya'ni nazariy savollarga javob beramiz. Ikkinchi bosqich bu laboratoriya bosqichi, ya'ni ish berishadi va o'sha ishlarni amalga oshirib, keyin ular ishimizni tekshirishadi. To'g'risini aytsam, boshida bizlarga nazariy javoblarimizni berishadi, lekin laboratoriya javoblarimiz aniq bo'lmaydi. Shu odamni nima deb bo'ladi? Hayajonga soladi. Har yopilishdan oldin laboratoriya bo'lmaganligi uchun o'zingiz qanaqa medal olishingizni bilmaysiz. Lekin niyatim bo'lgan, kumush medal olish niyati bo'lgan, yopilish oldi. O'quvchilar boshqa davlatdan kelgan o'quvchilar ham juda aqlli, juda ham do'stlanuvchan odamlar bo'lgan. Ko'p do'st orttirdik. Aytib o'tishim mumkin, u do'stlarimiz bilan hozirgacha muloqotda bo'laman. Ya'ni bilmaganimizni bilib muloqot qilamiz. Endi sizningcha aynan mana shu xalqaro miqyosdagi olimpiadada eng kuchli mamlakat vakillari kimlar bo'lishdi? O'zi olimpiadalarda eng kuchli komandalar bu yili desak bo'ladi. Ya'ni xalqaro Mendeleyev kimyo olimpiadasida, Abaroyxon Beruniy olimpiadasida va ichimiz mumkin Shvetsariyada bo'lib o'tgan xalqaro kimyo olimpiadasida O'zbekiston, Rossiya, Belarus, Vietnam, Xitoy komandalari juda kuchli, juda yuqori o'rinlar oldi desak bo'ladi. Aynan mana shu hozir nechinchi sinfda o'qiyapsiz? Abu Ali Ibn Sino nomida ixtisoslashtirilgan maktabda 10-sinfda o'qiyman. Juda yaxshi. 9-ni bitirib men 10-ga o'tdim. 9-sinfdagi natija mana shunaqa bo'ldi hozir. Endi bosqichma-bosqich 11-sinfgacha o'qishgacha hali juda ko'p bir umidimiz bor. Juda katta harakat nimagaki bu tengdoshlari ham bugun hozir bir harakat qilishyapti. Nimagaki bu yutuqlarimiz o'quvchilarimizga juda katta motivatsiya beradi-da. Hammada intilish, intilish, harakat. Endi to'xtashga orqaga yo'l yo'q. Endi bir arabaga kirgandan keyin endi tortish kerak. Lekin juda mashaqqatli, lekin juda sharafli ish. Ishonaman, shogirdlarimiz bu ishlarni
yana ham yuqori natijaga olib chiqishiga bir imkoniyati ham bor, salohiyati ham yetarli. Albatta. Endi Jamoliddin aka, mana shunday yutuqlarni qo'lga kiritgan o'quvchilaringizga qanday imtiyozlar beriladi? Va mana shu kumush medal, oltin medallarni qo'lga kiritgan o'quvchilar o'zi qanday aslida mukofotlanishdi? Endi biz o'qigan davrimizda bunaqa narsa orzu qilardik. Hali shuncha fan olimpiadasi qatnashardik. Bir imkoniyatlarimiz bo'lardi ko'pu, lekin namoyon qilganda rag'bat bo'lmasdi. Mana endi mana 3-4 yil bo'lib qoldi prezidentimiz tegishli qarorlari bilan o'sha xalqaro respublika olimpiadalarida ham g'olib bo'lgan o'quvchilarimizni va o'qituvchilarimiz rag'batlantirilyapti. Mana bizning o'quvchilarimiz mana kuni kecha 9-sentyabr kuni vazirlik tomonidan juda katta tantanali bir uchrashuv tashkil etildi. Ya'ni xalqaro fan olimpiada g'oliblarini taqdirlash. Ya'ni kimyo, biologiya, matematika, informatika, fizika fanlaridan juda katta o'rin olgan, bu yil juda katta natijalarga erishgan o'quvchilarimiz rag'batlantirildi. Shuning qatorida biz o'quvchilarimiz ham 6 medal olgan o'quvchimiz, mana ikkita o'quvchimiz 165 million dan pul oldi. U qoyi. Kumush olgan o'quvchilarimiz mana 99 million. O'qituvchilari ham shunga qarash yarasha mana 148 million 148.5 million mukofot puli olish o'qituvchilarga ham. Bu har tomonlama o'qituvchiga e'tibor qarang. Bu e'tibor orzu qilgan narsalar mana keldi. Endi biz o'qituvchilar ham endi bugungi kunda sifatli ta'lim berish uchun harakat qilishimiz kerak va o'ylaymanki, bugungi kunda juda katta tayyorgarlik ham bizdan ham lozim bo'ladi. Faqat o'quvchidan emas, o'quvchiga shuna bilim berishimiz kerakki, ertaga yurtimiz shunaqa zaminki, buyuk-buyuk allomalar, buyuk-buyuk olimlar hammasi yetib chiqqan yurt. Shunga munosib va undan da o'tadigan yana bir yangiliklar qilishimiz kerak. Bu ham bo'lsa, mana bular shogirdlarimiz hozir bugungi 3-chi renessansni mana poydevor mustahkamlaydigan o'quvchilarimiz. Men o'ylayman, bular bugungi kunda qilayotgan ishlari ham o'zini avvalambor xulq-atvori, ma'nan yetukligi va odobligi va bilimga kuchliligi boshqa yurtda farzand o'sha o'quvchilarga nisbatan juda katta yutuq tomonimiz ko'p bizani. O'sha tomonlariga bilan ham bir e'tirof etilgan joylarimiz bor. Endi o'ylayman, o'quvchilarimiz bundan keyin ham shogirdlar natijasini yuqori qiladi. Albatta. Yana o'quvchilarim bu yil o'sha qilgan, yutgan o'quvchilarimiz mana imtiyozli tibbiyot Toshkent tibbiyot akademiyasiga to'g'ri-to'g'ri hech qanaqa imtihonsiz to'g'ri-to'g'ri talaba bo'ldi. Uni ustiga ularga takliflar keldi. Mana Rossiyadan keldi. Juda ko'p taklif. Osiyo ana Yevropadan takliflar keldi. Qolaversa mana Yangi O'zbekiston Oliygoh universitetimiz bor, undan ham takliflar. Lekin o'quvchilarimiz biz asosan tibbiyot yo'nalishi bo'lganligi uchun ham bolalarimiz o'z tanlashdi. Mana ota-onasi ham xursand, biz o'quvchilarimiz xursand. Biz ham xursandmiz. Biz ham xursandmiz. Qarang, tomoshabinlarimiz ham xursand. Bir so'z bilan aytganda qarang, bitta medal ortidan pul mukofotlari. Oliy o'quv yurtiga to'g'ridan to'g'ri grant asosida qabul qilinish. Undan tashqari chet mamlakatlardan takliflar va eng asosiysi yurtda mana shu ustozlarni, ota-onaning yuzini yorib qurish. Bu juda katta ko'rsatkich. Davlatimiz tomonidan yoshlarga berilayotgan imkoniyat bo'lsa shuncha bo'ladi endi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana shu imkoniyatdan unumli foydalanayotgan Bilaliddin. Hozir mana ustozingiz aytib o'tyaptilar, takliflar yog'ilib kelyapti deb. Mana shu takliflar orasidan endi qaysi birini tanlab olamiz? O'zimni niyatim bor, kelajakda tibbiyot sohasida o'qishga va yetakchi mutaxassis bo'lishga niyatim bor. Demak, yurtimizdagi oliy ta'lim muassasasida o'qishni davom ettirmoqchisiz. Hali to'g'risini aytsam, u narsa bir qarorga kelmaganman, chunki oldimda hali 2 yilim bor. Bir to'xtamga kelmaganman hali. Lekin O'zbekistonda qolib o'qish niyatim ham bor. Albatta. Endi ota-onalaringiz mana shu qo'lga kiritgan yutuqlaringizdan keyin sizga qanday munosabatlar bildirishdi? Qanday fikrlarni bayon etishdi? Albatta, ularning fikrlari ham muhimda. To'g'risini aytsam, uydagilarim tabriklashdi, juda xursand bo'lishdi. Chunki bu medallarni olish ham oson kechmadi. Hamma qiyinchiliklar, hamma qiynalganlarimni, ya'ni shu kechqurungacha masala aytganlarimni ko'rgan odamlar faqat ular bo'lishdi. Tabriklashdi. Men ham
fırsatdan foydalanıp ularga ham rahmat deb qolmoqchiman chunki shuncha sharoit yaratib berishdi, shuncha qo'llab-quvvatlashdi. Desam bo'ladi. Demak, uyqusiz o'tgan bedor tunlar, ilm sari izlanish, qo'yilgan mana shunday dadil qadamlar o'z natijasini berdi-da, Jamoliddin aka. Bugun juda ham quvonchli kun va mana shu yillar davomida qilingan mehnatni mukofoti o'laroq mana katta pul mukofoti qo'lga kiritilibdi-da, Biloliddin. Endi mana shu pulni ham rejali sarflash kerak, to'g'rimi? Qanday maqsadlar qo'yildi? Albatta ota-onangizga mana shunday pul mukofotini qo'lga kiritganingizdan keyin ularga maslahat yuzasidan ularga yuzlanasiz, to'g'rimi? Ha. Qanday maslahat berishdi? Nimalarni reja qildingiz? To'g'risini aytsam, uydagilarim pul mukofotini berganimdan keyin kelajakda o'zing uchun ishlat deydi. Men rejalarim, ya'ni rejalarim o'sha ilm izlanish yo'lida sarflamoqchiman pulni berilgan mukofotni. Barakalla. Ya'ni kitoblar sotib olish mumkin yoki da ko'p-ko'p har xil maqolalar bo'lishi mumkin, yangi-yangi maqolalar bo'lishi mumkin, ya'ni chet el olimlar yozgan maqolalar bo'lishi mumkin. Shularni sotib olib, o'qib, yangi izlanishga, yanada oshirishga, sayqallashtirmoqchisiz, bir so'z bilan aytganda. Juda ham yaxshi. Jamoliddin aka, keling, aynan siz ta'lim berayotgan ana shu maktabda bugun barcha sharoitlar yaratilgan, to'g'rimi? Uni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Borib ko'rib bilgan odam uning guvohi bo'lishi mumkin. Aytingchi, oldindagi rejalar, maqsadlar, endi faqat bu 2 oltin, 2 kumush medal bilan cheklanib qolish bu biroz bizni tabiatimizga, bizni diyorimizga to'g'ri kelmaydi. Ijod qor inson harakatdagi inson baribir izlanishda bo'ladi. Rejalar bilan bir o'rtoqlashaylik. Bundan tashqari Jamoliddin aka Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab deyapmiz-da. Bu ajdodlarning nomiga munosib bo'lib qolishni ham o'ziga yarasha mas'uliyati bor, to'g'rimi? Albatta, albatta. Juda katta mas'uliyat. Olim bor bu tashabbus ham prezidentimiz, hurmatli prezidentimiz tashabbusi bilan ochilgan bo'lsa ham, lekin bugungi kundagi oldimizga qo'ygan vazifalar juda katta. Mana endi qisqa vaqt deganim, endi biz faoliyatimizni 2019-2020 yildan boshladik-da, o'quv yildan. Bir boshlashimizni o'zida bu yoq 2020 yilda pandemiya bo'ldi. Shunda ham tinchiganimiz yo'q. Biz natijalarimiz mana bugungi kunda shu kichkina maktab faoliyati davomida o'qituvchilarimiz, o'quvchilarimiz hamkorligida bugun respublika miqyosidagi olimpiadalarda mana bugun natijalarimiz yomon emas. Mana bugun o'sha shu kungacha bo'lgan 4 yil oladigan bo'lsak, mana 7 oltin medal respublika miqyosida, 15 kumush, mana 7 yana o'sha bronza medallari. Qolaversa mana shu kungacha xalqaro olimpiada, Mendeleyev olimpiadasi bor. Mana kimyo, biologiya olimpiadalarimiz bor. Hamma-hammasi bosqichma-bosqich bugun mana endi maqtanish emas, lekin bor haqiqat, endi bu bolalarimiz bor. Mana bugungi kunda 5 oltin medal shu kungacha. 8 kumush medal. Yana 9 bronza medal. Bu o'zi emas, kichkinagina maktabda shuncha harakat. Lekin bizda hamma sharoit bor. To'g'ri aytdingiz, hozir sharoit deganda biz prezidentimiz 2020 yilda bir katta bir yig'ilish aytgan edilar. Mana shu kimyo, biologiya fanlarini o'qitishda Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab tayanch metodiga bo'g'in bo'lish kerak degan. Shu bo'g'inlikni hozir bajaryapmiz. Nimagaki bizni maktabimiz qoshida xalqaro olimpiadaga tayyorlash zaxiralar markazi bor. Respublikani imamman deganlarni tanlab olib kelib, bu yerda o'qitamiz. O'sha Abu Rayhon Beruniy nomidagi o'sha xalqaro olimpiadada ham avvalambor 15 o'quvchi qatnashgan bo'lsa, hamma o'quvchi biz tayyorladik. Bizni bazada. Nimagaki u qatta o'qishdan qat'iy nazar. Endi bizni kvota doiramiz kichiroq. Lekin o'qigan bolalardan tanlab olish imkoniyatimiz bor. Ularni o'qitdik, mana natija yomon emas. Mana o'shaning o'zida bizni 4 o'quvchimiz ishtirok etishi, qolgan bolalarimiz ham mana o'sha yerda 3 oltin medal olingan. Mana 8 misol uchun o'sha kumush medal. Mana undan keyin yana 6 yana bronza medal olishining o'zi ham yurtimizdagi
qilmayotgan ishlarni bir natijasi. U ham bo'lsa yaratilgan imkoniyatdan foydalanib, bolalarimizga imkoniyat beriladi. Bir so'z bilan aytganda, aynan mana shu yutuqlar bardavom bo'lishini istab qolamiz. Oldinda maqsadlar aniq va mana shu maqsadlarda og'ishmay hamisha yosh avlodni yurtimiz koriga yaraydigan inson qilib tarbiyalashda sizga kuch-quvvat tilab qolamiz. Oldinda albatta bundan da yüksek natijalar sizlarni kutib turibdi. Biz bunga katta cheksiz ishonch bildirib qolamiz va hozir siz sanab o'tgan, qayta-qayta sanab o'tayotgan mana shu medallar shodasi, ya'ni ularni sanog'i yildan yilga ortib boraversin, Jamoliddin aka. Mehnat qilyapsiz, mana shu mehnatlaringizni samarasini ko'rish nasib etsin. Biloliddin, sizga ham katta rahmat. Mana shunday ustozlaringizni hamisha duolarini olib, ularni yuzlarini yorug' qilishda davom etavering va albatta fursatdan foydalanib ota-onangizga ham o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Mana shunday chiroyli ta'lim tarbiya uchun ularga ham katta rahmat. Xush ko'rdik bugun studiyamizda Jamoliddin aka. Mana shunday yangiliklar bilan kelasi dasturlarimizda ham albatta sizlarni kutib qolamiz. Xush xabarlar bardavom bo'lsin. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, birozdan so'ng studiyamizda psixolog Gulnora Sobitova bilan daromad va baraka haqida suhbat uyushtiramiz. O'tkazib yubormang. Bizda esa lavha, Islom sivilizatsiyasi markazida tashkil etilgan seminar treningdan tayyorlangan lavhani hozir birgalikda tomosha qilamiz, so'ng suhbatimizni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Shu kunlarda poytaxtimizda Malayziyadagi Islom san'ati muzeyi tomonidan muzeyshunoslik yo'nalishida respublika mutaxassislarining malakasini oshirishga qaratilgan o'quv seminar trening o'tkazilmoqda. Seminarlar 4 kunga mo'ljallangan bo'lib, uning tinglovchilari muzey boshqaruvi, doimiy va vaqtinchalik ko'rgazmalar tashkil etish borasida bilimlarini oshirmoqdalar. Shuningdek, tarixiy hujjat, qo'lyozma va toshbosma asarlar hamda eksponatlarni konservatsiya, restoratsiya qilish yo'nalishlarida malakaviy bilimlarini mustahkamlash hamda xalqaro tajriba almashish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ushbu treningda markazning 25 nafar hamda boshqa turdosh tashkilotlarning 10 nafar mutaxassislari ishtirok etmoqda. Dunyoda muzeyni boom degan bir holat yuz berayotganga o'xshaydi. Mening nazarimda bu holat modani orqasidan quvish emas, bu ehtiyoj. Chunki dunyoda ma'naviy, axloqiy muammolar paydo bo'lyapti global miqdorda. Ana shularga ixtiyoriy, beixtiyor jamiyatlar, kutubxonalar, muzeylarni rivojlantiryaptiki, balki ana shu aytilik ommaviy madaniyat deysizlarmi, axloqni orqaga ketishi deysizlarmi, global miqdordagi ko'lamni gapiryapman. Ana shu muzeylar va kutubxonalar asosiy chora bo'lsa ajab emas. Bu to'g'rida prezidentimiz ham ko'p gapiryaptilar, juda oliy minbarlardan turib. O'ylaymanki, bu sohada hamkorlik qilish har tomonlama nafaqat oddiygina mutaxassislar tayyorlashda, uni har tomonlama juda foydali bo'ladi. Ularga ham, ularning o'zlari ham aytishib, juda foydali bo'ladi. O'zbekistonning muzeyshunoslik bo'yicha tajribalari bor, lekin zamonaviy muzeyshunoslik bo'yicha bizning o'ziga yarasha tajribalarimizda muayyan misollarimiz bo'lishi mumkin, lekin mana Malayziyada mana Islom san'ati muzeyi 30 yillik tarixga ega ekan. Biz ana shu muzeyga mana bizning xodimlarimiz borib kelishdi. Bu yerdagi eng zamonaviy texnologiyalardan foydalangan tarzda muzey tashkil qilingan. A bizi mana bu Islom sivilizatsiya markazi muzeyidagi muzey ham eng zamonaviy texnologiyalar qo'llangan holatda yaratilmoqda. Va biz bunda albatta shu Malayziyadagi shu muzeyni tajribalarini o'rganmoqchimiz. Qolaversa, bizi Islom sivilizatsiya markazimiz bu dunyoviy, ilmiy, ma'naviy markaz. Bu yerda ilmiy so'zi turibdi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, demak bu yerda biz shu tariximiz bilan bog'liq ilmiy tadqiqot ishlarini olib boramiz. Seminar trening davomida qatnashchilar xorijiy mutaxassisga o'zlarini qiziqtirgan savollarni berib, kerakli javoblarni olmoqdalar. Shuningdek, tadbir doirasida Malayziya Islom san'ati muzeyi tomonidan nashr etilgan sohaga oid kitob va turli adabiyotlar ham namoyish qilindi.
Qadrli muxlislar, assalomu O'zbekiston ko'rsatuvini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Studiyamizga qaytdik va bizda yana bir suhbatdoshimiz bor. Suhbatdoshimiz psixolog Gulnora Sobitova. Assalomu alaykum Gulnora opa. Assalomu alaykum. Studiyamizda. Rahmat. Bugun aynan eslatib o'tishimiz kerak, teletomoshabinlarimizga suhbatimiz daromad va baraka haqida bo'ladi. Aynan sizga manzur bo'ladi degan umidamiz. Ko'pchilikni ba'zi bir qiynaydigan savollar bor mana shu borada. Albatta. Xush ko'rdik studiyamizda. Aynan hamma mehnat qiladi, tinimsiz izlanadi. Daromadni ko'paytirish yo'llarini qiladi. Uning ortidan mana shu daromadga ega bo'ladi. Ba'zilar esa olma pish og'zimga tush qabilida hayot kechiradi. O'rtadagi tafovut, farqni gapirib bering. Nimalarga amal qilish kerak? Nimalarga e'tibor berish kerak bu borada? Daromad ko'paytirishni hamma xohlaydi. Bu uchun o'qishadi, ishlashadi. Lekin bitta joyda ozgina yupqalik bor. Shu narsadan kimdir o'tib keta oladi, kimdir o'tib keta olmaydi. Ya'ni bu ong ostida, ya'ni fikrlashga bog'liq. O'zimizda. Daromad ko'paytirish ham fikrlashga juda katta bog'liq. Ko'pchilik o'ylashadi, juda ham ko'p ishlash kerak, ko'p pul topish uchun deb o'ylaydi. Hattoki ertalabdan soat 6dan 7dan tungi yoki kechki 8gacha ishlashadi. Lekin doimo pul yetishmovchiligi, biror narsaga yetmayotganligi, to'yga yetmayapti, uyga yetmayapti, ro'zg'orga yetmayapti deyishadi. Endi savol. Agarda inson ko'p pul topish uchun ko'p ishlash kerak bo'lganda va buni yechimi faqat ko'p ishlashga borib taqalganda unda nima uchun ertalabdan kechgacha tinim bilmay ishlayotgan ishchilarni puli ko'paymayapti? Bu savol. Demak, gap boshqa yoqda. Gap faqat fizikiy, jismoniy harakatda emas. Agarda shunaqa bo'lganda uzrku, men bir internet tarmog'ida shunaqa video qilganimda, agar ertalabdan ko'p kechgacha ishlaganda unda mardikorlar millioner bo'lish kerak edi deganimda ko'pchilikka tegib ketgan bu gap, mardikorlarga ayniqsa. Bu halol mehnat, men buni ustidan kulmayapman, lekin men odamlarning ko'zini ochish uchun gapirdim bu gapni. Ya'ni faqat fizikiy yotib olib ketmon chopganda u boy milliarder bo'lib ketmaydi. Unda nima uchun milliarderlar sayohatlarda bemalol yurishadi, lekin ishlashmayapti? O'tirgan joyida kamera orqali ishchilarini kuzatib o'tirandi, pullar shotiga tushuradi. Nima uchun? Demak, gap faqat unda emas. Gap ong ostini, fikr kuchinida ta'sirida. Agarda siz "Men boylikka ochiqman. Men boylikni oson, yengil topishga meni qurbim yetadi va men bunga ishonaman" deb turib harakatni birga qilsangiz, ana shunda siz yanada tezroq ulg'ayasiz, tezroq boyisiz va tezroq barakaga erishasiz. Agarda siz "Men bitta jon jahtingiz bilan ishlasangiz-da, lekin fikr kuchingizda ish tugamas ekan. Bu ishi oxiri yo'q ekan. Birim ikki bo'lmas ekan. Meni hech qachon kelsam oqarmas ekan" desiz, nima bo'ladi? Xuddi o'sha narsa bo'ladi. Demak, bizda yaxshi niyat. O'sha eskidan gaplarimiz. Yaxshi niyat qilib so'rasang, hamma narsani beradi. Buni aytib qo'yilgan va bu hozirgi kunda fan orqali isbotlandi fikr kuchi. Ya'ni bizda faqat divanga yotib olib turib fikr kuchini ishlatib yotsa kelib qoladi degan emas. Birgalikda olib borish kerak. Siz rejalarni qog'ozga yozishingiz kerak, faqat xayolda emas. Xayolda qildim, anuni reja qildim, buni reja qildim emas. Qog'ozda yozganda rejalar tezroq amalga oshadi. Kerak bo'lsa buni sinab ko'rishgan va mana o'zim nechchi hayotimda sinab yuraman. Yozib qo'yaman orzularimni, hattoki xayolimdan chiqib ketadi, esimdan chiqib qoladi. Bir kunlar shu daftarimni ochsam, shu yili shu chisloda masjidga borish xohlayman deb yozib qo'yganimda, men avtomatik o'sha yerda bo'lar ekanman. Buni men o'zim ham hatto sezmagan ekanmanda va bu juda ham ko'p insonlar tomonidan sinalib bo'lingan. Bunga kimdir ishonadi, kimdir ishonmagan o'zi yutqizadi. Ishongan qilgan bajariladi. Demak, biz har bitta rejalarimizni qog'ozga solib yurishimiz kerak. Orzu daftar tutishimiz kerak, planlar, rejalar daftar tutishimiz kerak va shunga ko'ra qadamlar tashlashimiz kerak. Uni qadamlari bor. Qadamlarini qo'yish, birinchi nima ish qilaman? Undan keyin nima ish qilaman? Bu uchun menga nima kerak bo'ladi?
bu qilishim uchun menga yana nimalar kerak bo'ladi? Qaysi insonlar kerak bo'ladi? Biz zapros tashlashimiz kerak koinotga. Ya'ni bu ham niyatda Allohdan so'rash. Ilmiy tilda zapros tashlasan va zaprosga javob keladi. Va ana shu orqali bizani yo'limizdan bizga yordam beruvchi insonlar o'z-o'zidan avtomatik tarzda uchrashi boshlaydi. Eslab ko'ringlar, hayotingizda to'yda uchratib qolasiz o'sha odamni yoki yig'inda ko'rishib qolasiz. Voy, aynan siz kerak ekansiz menga deb qolasiz. Chunki siz undan oldinroq buni savol qilgansiz. Shu orqali biz boylikka erishamiz. Endi juda ham ko'pchilik aytadi. Baraka qachon yo'q bo'ladi? Baraka qachonki biz nolaversak, hech ham shukr qilmasak, bu juda ham past vibratsiyalar hisoblanadi. Qo'shilaman fikringizga. 100% qo'shilaman mana shu fikringizga, chunki aynan qalbimizdagi shukronalik hissi bizni mana shunday kelajakda katta-katta marralarni, o'zimiz orzu qilgan darajalarni egallashimizga xizmat qiladi-da. Yo'qdan bor qilish deymiz-ku. Albatta. Mana shunday kichik bir xursandchilikni ham katta bir shodiyonaga, to'yga aylantirib yuboradigan insonlar bor-da. Demoqchimanki, bizni fe'l atvorimiz ham bizni o'zimizni tutishimiz jamiyatdagi o'rnimizni belgilab beradi. Fe'l atvorimiz. Ya'ni o'sha ochiq chehraligimiz, tabassumimiz, insonlar bilan ochiq samimiy muloqotimiz, to'g'rimi? Bu ham bizni o'sha jamiyatga qo'yadigan har bir qadamimizni yengil va oson bo'lishida, yuksalishimizda xizmat qiladi, to'g'rimi? Buni ham barakada o'rni bor. Juda ham katta o'rni bor, chunki hamma narsa kayfiyatdan boshlanadi, pozitivlikdan boshlanadi. Agar siz mana ertalabda tursangizda shunda internet yo'q sizda yomon bir videoga ko'zi tushib qoldi-da endi yo'l falokatga ham nastroyni kayfiyati yo'q va shu kayfiyatda siz qadalib qoldingiz va atrofda hamma bilan shuni urushasiz yo'lda taksist sizga yomon gapiradi ishxonada boshliq sizga yomon gapiradi va shu orqali kayfiyat ketidan kayfiyat, kayfiyatsizlik ketidan kayfiyatsizlik va kuni bilan kechgacha shuni o'zimiz ushlab turamiz-da. Lekin biz buni chalg'itib, fokusimizni, diqqatimizni, e'tiborimizni menga shu kerakmi? Menga bu kerak emas. Men hayotimni bugun zaharlash kerakmi? Yo'q, kerak emas. Degan joyda stop qilib, birdaniga bizani xursand bo'lgan vaqtlarimizga eslab, kayfiyatimiz burib yuborishimiz mumkin. Bu NLP texnikalardan biri hisoblanadi. Ya'ni emotsiyalarni, hissiyotlarni bir nuqtada to'xtab qolganida negativ holatda pozitivga darhol burib yuborish. Ya'ni o'sha eng xursand bo'lgan daqiqalaringizni eslash va kayfiyatni burish. Mana shunda sizga quvonchli voqealar kirib keladi. Agarda siz bitta nuqtaga negativda turib qolsangiz, ketidan negativlar kirib keladi va bu albatta barakaga bog'liq bo'ladi. Chunki pul xursandchilikni, pozitivlikni, yaxshilik bo'lgan voqealarni yaxshi ko'radi. Hozir mana aytayapmiz-da, hammamiz mehnat qilamiz, maosh topamiz. Shunday insonlar bor, o'sha maoshlari yildan-yilga ortib boradi, siz aytib o'tganingizdek, o'sha qoidalarga amal qilgan tarzda albatta va pul oqimi kuchayib boradi va ularda yangidan yangi g'oyalar paydo bo'ladi. Deylik, shunday insonlar borki, bugungi kunda e'tibor beradigan bo'lsak, o'zini ish faoliyati sohasi boshqa, lekin qo'shimcha daromad topish maqsadida o'sha o'zini topgan daromadini maqsadli yo'naltirib, tadbirkorlikni yo'lga qo'yishni maqsad qiladi. Lekin pul bor, daromad yetarli, tajriba yo'q. Lekin aynan o'sha tadbirkorlikni boshlamoqchi. Qanday yo'l tutish kerak? Avvalambor puli bor odam hammasi biznesmen bo'la oladi degan narsa yo'q. To'g'ri. Chunki buni o'zi alohida bilim talab etadi va tajriba talab etadi. Qog'ozda yozilgan kitoblarni o'qiganda bu nazariy bilimlar hisoblanadi. Lekin juda ham ko'p tadbirkorlar nimadir biznes boshlaganda ko'p yiqilishadi. Juda ham ko'p bankrotlarga uchrashadi-da, yiqilib-yiqilib turib-turib, har bittasida katta pullar yo'qotib, undan keyin tura olgani, qola olgani oxirigacha boradi. Demak, bu uchun bizda nazariy bilim va shu yo'lni bosib o'tgan tajribali ustoz kerak bo'ladi. Ya'ni tadbirkor, shu sohani bilimdoni kerak bo'ladi. Shuning uchun ham ko'pchilikning qo'lida puli bor, lekin nimaga tiksanmikin deb shu bilimli insonlarni qidirib yuradi. Men aytgan bo'lardimki, qo'lingizda pulingiz bo'lsa, avvalambor o'zingiz bu bilimni o'rganing. Ham psixologik tarafdan pul boshqarishni,
ham onu biznes qoidalarini o'rganish kerak va albatta shunaqa birorta biznesmenga shogird bo'lish kerak yoki yonida yurish kerak. Chunki puli bor inson bu hamma biznesni qila oladi degani emas. Boshqarishni ham bilish kerak. Bu bilim talab etadi albatta. Tushunarli. Demak, hozir mana shu suhbatimizga xulosa o'rnida bir fikr aytishingiz kerak-da, bizni o'sha topayotgan daromadimizning barakasi nimaga bog'liq shunda? Barakasi har bitta uyingizga kirib kelgan ikkita nonga ham shukr qilishdan boshlanadi. Turmush o'rtog'ingizni 1 kilo ko'tarib kelgan mevasiga shukr qilishdan boshlanadi. Chunki bu vibratsiyalar fizikada tekshirilganda, eng yuqori vibratsiya gertslarda o'lchanganda, sevgi vibratsiyasi, shukronalik vibratsiyasi va hissiyot, ya'ni pozitiv hissiyotlar, xursandchilik, quvnoqlik, kulgi eng yuqori gertslarda turar ekanda va eng qiziq joyi bizni xohlagan mashina, uy, yaxshi karyera ham aynan shu yuqori vibratsiyalar bo'lgan insonlarga kelar ekan. Va mana shu strelkani pasi esa pastga qarab nafrat, jirkanish, alam, ko'rolmaslik, baxillik eng tuban pastga qarab ketaverganda bizani vibratsiyalarimiz pastga tushib ketar ekan va biz xohlagan boyliklar bu o'lchamlarda yo'q. Shuning uchun ham ertalabdan kechgacha noligan insonlar garchi 24 soat ishlasa ham pullari yo'q. Shuning uchun ular aytishadi: "Amani pulim kam bo'lsa, qanaqasiga men nolimasligim mumkin?" deyshadi. Lekin seni taning sog'ku, gapirib turibsan-ku. Ko'zlaring ko'rib turibdi-ku. Nahotki bunga pul to'lashga arziydigan yoki juda ham katta qimmatga ega narsa emas deb o'ylasa. Shundan keyin Alloh ham aytar ekan-da, senga shuncha boylik berdim, sog'liqni. Sen buni ko'rmayapsanmi? Yoki seni uying bor, kimlardir ko'chada yotibdi. Sen buni ko'rmayapsanmi? Agar pullarga chaqsa bu milliard pullar bo'lib chiqadi. Yoki sen kiyiming bor hozir, 10 ta kamida. Bu shukron, qani bunga shukr? Mana shu shukr bo'lmagandan keyin keyingilari kesiladi. Tushunarli. Demak, bir so'z bilan aytganda shukronalik jismoniy mehnat emas, aqliy mehnatdan tashqari aqliy zaiflik ham insonni ancha yutuqlardan og'ishtirib qo'yadi, to'g'rimi? Studiyamizga tashrif uchun rahmat deymiz. Juda ham qiziqarli ma'lumotlar bo'ldi. Biz uchun ham, teletomoshabinlarimiz uchun ham haqiqatan da baribir daromad va barakani bir-biriga chambarchasligini biz tushunib yetdik. Niyating yo'ldoshing deb xalqimiz bejiz aytmaydi. Shunday ekan, har doim har birimiz yangi kun boshidayoq yaxshi niyat bilan uyg'onishimiz kerak. Kunni yaxshi insonlar bilan, yaxshi insonlarning o'sha go'zal suhbati bilan o'tkazishga harakat qilishimiz kerak. Shunday ekan, bugungi mana shunday shirin diydor uchun va albatta kerakli mazmunli suhbat uchun sizga katta rahmat. Ishingizda rivoj tilaymiz, Gulnora opa. Kelasi dasturlarimizda ham albatta kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Dasturimiz davom etadi azizlar. Qadrli teletomoshabinlar, biz siz bilan yana diydorlashyapmiz va kayfiyatlarimiz juda ham yuqori. Ayniqsa, mana bu suhbatdan keyin baraka va daromad o'rtasidagi tafovutlarni tushunib oldik. Bu kayfiyatimizni bir ko'tardi. Demak, biz savol bergandik, hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov qaysi buyuk va iste'dodli san'atkorni farzandlari deya. Va javoblar ham kelgan adashmasam. Albatta, bizga bir nechta javoblar kelgan. Hozir o'qib eshitirishni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Mansur Toshmatov mashhur G'anijon Toshmatovning o'g'li hisoblanadi, debdilar. Shakir Yusupov. Demak, Xorazm viloyati yangi bozor tumani Ochaqala mahallasidan Yusupov Shakir. G'anijon Toshmatovning o'g'li Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan Shohsanamxon yozib yuboribdilar. Assalomu alaykum, assalom O'zbekiston ko'rsatuvining hurmatli boshlovchilari va barcha ijodkorlar. Mansur Toshmatov mashhur san'atkor G'anijon Toshmatovning farzandlari Surxondaryo viloyati Denov tumanidan Hilolaxon yozib yuboribdilar. Yana bir javobimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mansur Toshmatov Dutorchi qizlar ansamblining rahbari G'anijon Toshmatovning o'g'li debdilar. Komiljon Jo'rabekov G'anijon Toshmatov deb
doğru cevabını yazıp yubarışken. Bana şu cevaplarını barçası doğru. Barçası doğru. Barçası doğru. Aynen bugün dünyaya gelgen Uzbekistan halk artisti Mansur Toshmatov, Uzbekistan halk artisti Bastakor Sozanda, Maqom Ansamblining asosçısı Ghanijon Toshmatovni farzandları. Bugünkü korsatuvimizda bana şunday faal iştirak etken barça kadirli muhlislarımızga etibor uchun. Doğru cevap uchun biz minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Dasturimiz esa davom etadi. Rahmat. Sizga javob. Natijasini xabar qilamiz. Yana kim bor Osman Turkiyevich? Kurugdan 40 raqqosa aytib ashulachi o'tdi. Nima? Ulardan birontasi ham yoqmadi. Menimcha filmning qahramonlari sizni o'ylagandek artillardan emas. Teatrlardan qidirish kerak. Yigirman. Seni orzu-umidlaring yuzaga chiqadigan bo'ldi. Obro', olqish, dugonalar Hoş, hem benden hem artist çıkarmıkin ha. Kutlu artistin uçtan. Bizge yaş talentler kere. Ha? Nasıl mı? Kişilerden maftun etedigen yaş talentler. Hoş. Ha. Merhamet. Ruhu rollerde zor talentler. Dikkat. Lönkeni başlayımız. Motor. Respublikamızda bunday talentlerden sahne sanakı yok Osman Turdiyevich. Ulan izler tapış gerek. Terbiyeleş, kutarış gerek. Ha, aziz muhlislar, dasturimiz davom etar ekan. Assalom, O'zbekiston ko'rsatuvi ijodkorlari sizga imkoniyat taqdim etishni maqsad qilganmiz. Talentlarni izlaymiz, aynan yangi loyiha shunday nomlanadi. Demak, xalqimiz orasida haqiqiy talentlarni izlayapmiz. Sizda ana shunday mohirona talent bormi? Demak, bizga murojaat eting. Murojaatingiz qanday bo'ladi? Bu borada esa hamkasbim aytib o'tadilar. Albatta. Qiziqchilik qilib odamlarni kuldirib yurasizmi? Unda marhamat. Xalqimiz orasida haqiqiy talentlarni izlayapmiz. Qo'shiq aytib yoki raqs tushib hammani qoyil qoldirasizmi? Unda marhamat, betakror rasmlar chizib yoki ko'z boylag'ichlik qilib hammani hayratlantirasizmi? Qisqasi, talent borasida umuman cheklov yo'q. Chin iste'dod bo'lsa bas. To'ppa-to'g'ri, o'z iste'dodingiz aks etgan 2-3 daqiqalik video tasvirlar, o'zingiz haqingizda ma'lumot, telefon raqamingiz, yashash manzilingizni yuborsangiz bas, biz uni albatta ekranga olib chiqamiz. Talentlarni izlaymiz. Tele tanlovida ishtirok eting, o'z talentingizni namoyon qiling. Qaytgancha, tele tanlov g'oliblari yil yakunida O'zbekiston telekanalining yil faoli 2023 marosimida tantanali e'lon qilinadi va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. Hurmatli, mahorati bor, talenti bor yoshlar, ijodkorlar, aynan mana shu imkoniyatni hech qachon qo'ldan boy bermang. Bu har doim bo'lavermaydi. Albatta, demak, mana shunday imkoniyatdan unumli foydalanasiz degan umiddamiz. Ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifamizga o'zingizni mana shunday iste'dodingiz namoyon etilgan tasvirga olingan video tasvirni yo'llashingiz mumkin. O'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni yozib qoldirishni ham unutmang. Bizda esa qisqagina tanaffus, bir necha daqiqalardan keyin siz bilan yana jonli efirda diydorlashamiz. Demak, O'zbekiston 24 informatsion dasturidan so'ng biz siz bilan diydorlashamiz. Salomat bo'ling. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Soatimiz millari 8:43 va biz yana studiyaga qaytdik azizlar. Jonli efirda siz uchun qadrdon bo'lgan Assalom O'zbekiston ko'rsatuvi davom etadi. Barchaga yana bir bor xayrli kun. Qadrdon teletomoshabinlarimiz albatta oldinda siz uchun yana bir ajoyib suhbatni hozirlab qo'yganmiz. Undan avval esa bizda lavha bor. Kuni kecha poytaxtimizda joylashgan Ikoya Hirayama xalqaro madaniyat karvon saroyida yosh va iste'dodli rassom Erik Kulmanovning Ilhom Parisi deb nomlangan shaxsiy ko'rgazma ish boshladi. Hamkasbimiz jarayonni kuzatib, lavha tayyorlab qaytganlar. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Erik Kulmanovning Ilhom Parisi nomli shaxsiy ko'rgazmasi O'zbekiston Badiiy akademiyasi qoshidagi rassomchilik ustaxonasi rassomlik bo'yicha oliy kursni tamomlagan stajyor tadqiqotchi sifatidagi hisobot ko'rgazmasidir. Shuningdek, bu yerda rassomning ustaxonaga kirishdan oldin chizgan asarlari ham namoyish etilmoqda. Ko'rgazmamizning nomi Ilhom Parisi deb nomlanadi, ya'ni unaqa deyilishiga sabab ijodkor har doim o'zi izlanishda bo'lganligi sababli, misol uchun o'zini ishidan qoniqmaydi, ya'ni asta-sekin vaqt o'tishi bilan nima qilishni bilmaydi, ya'ni
Bilmedi. Mesela çünkü kompozisyon yeçimini, ritim, bitni, nafisliğini, kanun kaydalarını bilmedi. Lekin o bilgenler onu kanıktırmaydı. O'shaning uchun asta-sekin ijodiy izlanishlar paydo bo'la boshlaydi. Ya'ni eksperimental izlanishlar bu yerda ko'proq, har xil uslubda, har xil janrda ishlangan asarlarni ko'rish mumkin. Bu yerda milliy ruhdagi janrlar bor, diniy ruhdagi janrlar bor, misol uchun tabiat manzarasi bilan bog'liq. O'zim Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani tog'li hududda tug'ilib o'sganligim sababli u yerdagi doimiy atrof muhitni ranglarining o'zgarishi meni ilhomlantiradi. Ko'rgazmaga taxminan 35 tacha ijodiy ishimizni qo'ydik. Bu 35 ta asarimizni 2 yil davomida ijodiy ustaxonada faqat ijodiy izlanish bilan mashg'ul bo'lganmiz. Shu yil davomida qilingan asarlarni hisobot ko'rgazmasi. Bugungi tomoshabinga rang ta'sir shaydolariga Erik Kulmanovning asarlari tanilib ulgurgan. Rassomning o'ziga xos tasviriy dunyosi bor. Asarlarida kamdan-kam uchraydigan badiiy ifodali ma'no yotadi. Kartinalari turli janrlarda namoyon bo'ladi. Biz bu ko'rgazmaga ijodiyroq yondashuv qildik va nafaqat o'sha shu o'quv yillarida qilingan asarlarni, balki undan avvalgi, ya'ni o'sha ijodlarni boshlanishida qanday ijod qilganlarini ham ko'rsatishga qaror qildi, chunki menimcha bu ham tomoshabinlarga qiziq bo'lardi va rassomni qilgan o'sha qanaqadir har bitta qadamlari nimadan boshlagan va nimaga kelganligini tushunib borish uchun ham juda ham muhim bo'lardi deb o'ylayman. Hozirgi kunda albatta Erik Kulmanov ham peyzaj janrida ishlaydilar va undan tashqari juda ko'p, mana ko'rib turibmiz, falsafiy ishlari ham paydo bo'lmoqda va menimcha bu juda ham qiziq, chunki ona tabiatni go'zalligidan va tabiatni falsafasidan boshlab shu insonni qalbini, ichki dunyosini va insonni tabiatiga bag'ishlangan asarlarni ko'rsak bo'ladi bu ko'rgazmada. Men o'ylaymanki, Erik Kulmanov uchun albatta bu yana bir qanaqadir bosqich va albatta ularni da katta bir ishlar bor. Ushbu ko'rgazmada hamma ko'rgazmalarda ham uchrayvermaydigan noyob janr, ya'ni animatsion tasviriy san'at asarlarini ko'rdik. Baxsha, So'nggi vakil hamda Ilhom Parisi nomli asarlar shular jumlasidandir. Ushbu kartinalarning yonida maxsus QR kodlar berilgan. Tomoshabin ana shu kod orqali kirib, bu asarlardagi tasvirlarning harakatlanayotgan shakllarini ko'rishi mumkin. Albatta, bunday go'zal va betakror asarlar ko'rgazmaga kelgan tomoshabinlarga ham juda mansur bo'ldi. Ularni siz ham bevosita ko'rishni istasangiz, poytaxtimizda joylashgan Ikoya Hirayama xalqaro madaniyat karvon saroyiga keling. Ko'rgazma 21 sentyabrga qadar davom etadi.
tan olishimiz kerak. Haqiqatan da ajoyib animatsiyalarni guvohi bo'ldik. Albatta borib ko'rishni tavsiya etgan bo'lardik barchaga. Albatta, uni o'zgacha g'ashti bor. Bizda esa suhbat vaqti. Albatta. Mehmonimiz tashrif buyurgan Suv xo'jaligi vazirligi suv resurslari va suvdan oqilona foydalanish boshqarmasi bosh mutaxassisi Nodirbek Madiboyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nodirbek. Xush ko'rdik studiyamizda. Kun xayrli bo'lsin. Aynan so'nggi paytlarda dunyo miqyosida suv zaxiralari tobora kamayib boryapti va umuman suvdan oqilona foydalanish, tejab ishlatish to'g'risida ko'p gapirilyapti. Bugun aynan dasturimiz davomida siz bilan mana shu haqda fikrlashish uchun sizni taklif etdik. So'z navbati sizga, marhamat. Assalomu alaykum, teleboshlovchilar, hurmatli muxlislar. Albatta, suv resurslarini haqida gapirganimizda nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ham suv resurslari tanqisligi kuzatilmoqda. Buning asosiy sabablaridan biri oxirgi yillarda iqlim o'zgarishi, global iqlim o'zgarishi, butun dunyoda haroratni ko'tarilishi, aholi sonining o'sishi, sanoatni rivojlanishi, hammasiga shu har bir sohani rivojlanishi uchun albatta suv resurslari kerak. Shuni hisobiga har bir mana aholi soni o'sishyapti, lekin suv resurslarimizni zaxirasi lekin kamayib bormoqda. Ya'ni teskari proporsional tarzda. Endi respublikamizning asosiy suv manbalari haqida bir to'xtalib o'tsak, O'zbekiston Respublikasining asosiy suv manbasi hisoblanadi. O'zbekiston Markaziy Osiyoda o'z ikkita yirik daryo bor. Amudaryo va Sirdaryo havzalari bor. O'zbekiston asosiy suv manbasi ushbu Amudaryo, Sirdaryo hamda respublikamizning ichida shakllanadigan ichki daryo, soy va yerosti suvlari hisoblanadi. Masalan, endi eng yirik suv ko'p sig'imga, ya'ni suv ko'p keladigan daryodan biri bu Amudaryo hisoblanadi. Markaziy Osiyoda Markaziy Osiyoda demak biz Orol dengizi havzasida masalan 116 milliarddan oshiq yiliga suv shakllanadigan bo'lsa, shuni 67% Amudaryo havzasiga to'g'ri keladi. 33% Sirdaryo havzasiga to'g'ri keladi. O'zbekistonimiz mana respublikamizni Amudaryo orqali oladigan suv asosan Amudaryo yuqori zonasi Tojikiston hisoblanadi, respublikasidan kirib keladi. Piyanch va Vaxsh daryolari birlashib Amudaryo hosil bo'ladi, Surxondaryo viloyatidan boshlanadi. Sirdaryo bo'lsa, Sirdaryo ikkita u ham daryodan hosil bo'ladi. Norin daryo bu Qirg'izistonda To'xtagul suv omboridan boshlanib O'zbekistonga kirib keladi Norin daryosi. Yana ikkinchi tarafdan Andijon suv ombori orqali Qoradaryodan kirib kelib, ikkala ikkita Norin va Qoradaryo birlashib Sirdaryoda hosil qiladi. Tushunarli. Aynan Markaziy Osiyoda Orol dengizi havzasida suv qanday shakllanadi? Orol dengizida umumiy shakllanadigan suv hajmi bugungi kunda ayni fursatda qancha? Mana albatta mana biz yuqorida aytib o'tdik, asosiy Amudaryo Sirdaryo havzasi hisoblanadigan bo'lsa, Markaziy Osiyoda yiliga o'rtacha 116 milliard metr kub suv shakllanadi. Buni qiyoslaydigan bo'lsak, 1 metr kubimiz o'rtacha 1 tonna degan. Demak, 116 milliard tonnaga yaqin suv hosil bo'ladi. Ushbu suvlarda Amudaryoga 67% ulushi, Sirdaryo havzasiga 33%. O'zbekiston Respublikasi ishlatiladigan yillik suv resurslari 80% ni biz shu Sirdaryo, Amudaryoda Tojikiston va Qirg'izistondan oqib kelgan suvlar hisobiga biz ishlatamiz. Ya'ni bizni ishlatadigan suvimiz 80% qo'shni davlatlardan kirib keladi. Demak, biz suvga bo'lgan munosabatimiz, suvni iqtisod qilish bo'yicha, suv resurslarini kamayishi bo'yicha bizda ko'proq biz o'zimizni shu suvni iqtisod qilishga qaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni foydalanish madaniyatimizni oshirish. Masalan, aholi o'rtasida, qishloq xo'jalik sohasida bo'ladimi, sanoat, energetika, har bir sohada shunday hisoblanadi. Masalan, aytyapmizmi, 116 milliard metr kub suvni
Amudaryo havzasida 78 milliard shakllansa, Sirdaryo havzasida 36 milliard shakllanadi. Ushbu suvlarni deyarli O'zbekiston Respublikasi 56 milliard, ya'ni 50% yaqini O'zbekiston ishlatadi. 50-56. Mana bu ushbu suv resurslarini kim taqsimlaydi degan masalan, qanday shakllanadi desek, shakllanishi 116 milliard metr kubik hosil bo'lgan bo'lsa, albatta bu biz uchun katta bir qayg'urish, ya'ni uni saqlash uchun bizga katta bir nima beradi, turtki. Keyin ushbu suv resurslari 116 milliard metr kub suv desek, ushbu Markaziy Osiyo bo'yicha davlatlararo suv xo'jaligini muvofiqlashtirish tashkiloti tuzilgan 1992-yilda. Ushbu tashkilot tomonidan suv resurslari har yili 2 marotaba davlatlar o'rtasida, markaz davlatlar o'rtasida yig'ilib, suv resurslari limitlari taqsimlanadi. Tushunarli. O'zbekiston qo'shni davlatlar bilan suv resurslaridan hamkorlikda foydalanish bo'yicha qanday ishlar olib borilyapti? Bayonnoma, bitimlar bormi mana shu yo'nalishda? Albatta, O'zbekiston Respublikasi yuqorida aytganimizdek 80% qo'shni davlatlardan kelganini hisobga olib, biz suv resurslaridan foydalanishda, mintaqada suvdan foydalanish, suv resurslarini boshqarish, undan samarali foydalanish bo'yicha Markaziy Osiyodagi barcha qo'shni davlatlar bilan birgalikda va alohida ikki taraflama, ko'p taraflama bitim bayonnomalar imzolanib, shu asosida biz suv resurslarini birgalikda boshqarib kelyapmiz. Masalan, Davlatlar suv xo'jaligini muvofiqlashtirish komissiyasi deymiz, MKVK deb 1992-yil tashkil topgan bo'lsa, mana O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston shu davlatlar o'rtasida suv xo'jaligi tashkilotlari yig'ilib, davlatlar o'rtasida suv limitlari ajratiladi. Ya'ni ushbu ajratilgan suv olish limitlari ham birgalikda foydalanish maqsadida alohida davlatlar bilan ikki tomonlama protokol imzolanadi. Bayonnomalar, bitimlar. Misol uchun aytadigan bo'lsak, Sirdaryo havzasida Qirg'izistondan asosiy suv kirib keladigan bo'lsa, Norin daryosi. Shu Norin va Qoradaryolar birlashib Sirdaryo hosil bo'ladi. Bu vodiy viloyatlariga to'g'ri keladi. Ushbu Sirdaryoda shakllangan suv vodiy viloyatlariga taqsimlanib, qolgan qismi shu Tojikiston Respublikadagi Bahri Tojik, ya'ni Qayraqum suv omboriga quyiladi. Biz ushbu Qayraqum suv omboridan chiqarilgan suv bilan biz O'zbekistonda shu Toshkent viloyati, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarini suv bilan ta'minlash uchun uchdan chiqqan suvdan biz Jizzax, Sirdaryoga beramiz. Demak, biz shunday bir mexanizmlar bilan birgalikda Tojikiston Respublikasini ishlayapmiz. Biz shu Bahri Tojik suv omborini birgalikda ishlatish rejimini kelishamiz. Har yili protokol imzolanib, bayonnoma imzolanib, biz suv kiritib va ushbu kiritilgan suvni biz oqilona taqsimlash bo'yicha birgalikda ish olib boradi. Bundan tashqari shu chiqarilgan suvni biz Qozog'iston Respublikasiga ham beramiz. Bil ma'lumki, Amudaryo va Sirdaryo oxiri quyilib, Orol dengiziga quyiladi. Mana suv tanqis bo'lgan qismlar yillarda, masalan, yuqori zonada, o'rta va quyiga bo'linadi. Umuman daryo havzasi, Amudaryo ham, Sirdaryo ham yuqori, o'rta va quyi qism. Mana suv tanqis bo'lgan yillarda quyi qismda suv tanqisligi kuchliroq seziladi. Sababi yuqori turgan joyda suv yetarli bo'lishi mumkin, lekin oxirgi qismiga yetkazish qiyin bo'ladi. Biz shunaqa paytda proporsional, ya'ni teng taqsimlash maqsadida, chunki oxirgi nuqtadagi, oxirgi qismdagilarni shuni ham suvni yetkazib berishimiz kerak. Shuning uchun yuqori qismdan boshlab biz teng taqsimotni yo'lga qo'yamiz. Ya'ni ulardan ham qisqartiriladi yuqori zonada turgan viloyatlardan va bu oxirgi qismga suv berishni yo'lga qo'yganmiz. Bu shunday.
Tushunarli. Umuman olganda bugungi kunga kelib, qaysi jabhada, qaysi faoliyatda bo'lmasin, suv bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, markazlashgan joy deymizmi, chekka-chekka hududlarmi? Umuman olganda mana bugun mexanizmlar haqida gapiryapsiz. Suvni tejash, xalqimiz ehtiyotkorlik bilan foydalanish borasida ham ishlar olib borilyaptimi? Xalqlar, yurtdoshlarimiz o'rtasida va bu nechog'lik o'zini samarasini beryapti? Albatta, biz mana shuncha respublikamiz 80% chet davlatlardan oladigan bo'lsak, qo'shni davlatlardan. Bizda respublikamiz ichida suvdan foydalanish samaradorligini oshirish ustuvor vazifa. Aha. Birinchi bu o'rinda biz suvni iqtisod qilib, masalan, 1 metr kub bilan biz 10 ta yoki 20 ta aholimiz, biz 30 ta, 30dan ortiq aholini suv bilan ta'minlash misol uchun aytiladigan bo'lsa, shuning uchun biz alohida 2030-yilgacha rivojlantirish bo'yicha suv xo'jaligini rivojlantirish strategiyasi konsepsiyasi qabul qilingan. Ushbu konsepsiya doirasida biz har 3 yilda strategiyalar ishlab chiqamiz. Bu har bir strategiya undan tashqari ushbu suvdan samarali foydalanish bo'yicha aholi va suvdan foydalanuvchi iste'molchilar o'rtasida shunday bir targ'ibot tashkilot qilish uchun ijtimoiy tarmoqlar, video roliklar, Telegram gruppalar, Facebook va boshqa YouTube kanallar orqali biz matbuot xizmati bilan birgalikda yetkazib boramiz. Sababi bizda suvdan foydalanish madaniyatini oshirish uchun ushbu ijtimoiy tarafdan, ya'ni ijtimoiy shu Telegram kanallari, tarmoqlar orqali hozirgi kunda tez yetib boradi. Shuning uchun biz shu orqali ko'proq biz ahamiyat berilgan nafaqat vazirlik idora, hattoki Oliy Majlis Senati darajasiga ko'tarildi bu suvdan foydalanish madaniyatini oshirish. Yaqinda 2 hafta oldin Oliy Majlis Senatini alohida suvdan foydalanish madaniyatini oshirish, suv resurslariga bo'lgan munosabatni o'zgartirish, samarali foydalanish bo'yicha alohida qaror qabul qilindi. Alohida. Bu qaror bilan biz mana har bir bitta suv xo'jaligi vazirligi emas, bu yerda har bir inson, har bir tashkilot, har bir aholi, har bir odamni alohida mas'uliyat bilan yondashish kerakligini aytdik. Rahmat. Juda ham yaxshi. Nodir aka, demak, bugungi suhbatimizga xulosa qiladigan bo'lsak, biz kelajak avlodni oldida o'zimizni aybdor his qilmasligimiz uchun bugundanoq har birimiz suvni har bir qatrasini asrashimiz kerak, avaylashimiz kerak, undan o'rinli va unumli foydalanishimiz kerak, to'g'rimi? Bugungi suhbat uchun kerakli va juda ham muhim bo'lgan ma'lumotlar uchun katta rahmat. Ishingizda rivoj tilaymiz, omad tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xush ko'rdik studiyamizda. Bir vaqtning o'zida ham sharafli, ham mas'uliyatli vazifa, ish faoliyatingizga omad va zafarlar tilab qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bizda ana shunday qizg'in suhbat va suhbatning ortidan texnika yangiliklariga navbat beramiz. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Norvegiyada ichki yaroqsiz suvni ichimlik suviga aylantirib beradigan butilka ishlab chiqarildi. Sayohat uchun kerakli bo'lgan shisha idish Norvegiyaning Vitaloop startapi tomonidan yaratilgan va ishlab chiqarilgan. Yaratuvchilarning ta'kidlashicha, bunday gadjet yordamida har qanday ko'lmak, favvoradan oqadigan yoki daryo suvini yaroqli holatga keltirishingiz mumkin. Buning barchasi noyob filtrga bog'liq. U suyuqlikdagi barcha ifloslantiruvchi moddalarni deyarli 100% tozalay oladi. Idish 1 litr suv uchun mo'ljallangan. Filtrlash tizimi qanday ishlaydi? Birinchi bosqichda suv to'rdan o'tadi. Bu suvdagi iflos moddalarni yo'q qiladi. So'ngra suyuqlik bakteriyalarni olib tashlovchi kichikroq tarmoqqa kiradi. Galogen tozalovchi o'z ishini bajaradi, u viruslarni o'ldiradi. Komer filtri suvni kimyoviy moddalardan, metallardan tozalaydi, uning ta'mini yaxshilaydi. Shundan keyin grafen filtri suvga kiruvchi bakteriyalarni va mikroplastmassalarni olib tashlaydi. Barcha chiqindilar alohida bo'limiga yig'iladi. Gadjetni ishlab chiqaruvchilar suv filtrlangandan so'ng qurilmani va filtrni yuvishni maslahat berishadi. Eng qizig'i shundaki, bir qarashda murakkab bo'lgan suvni tozalash jarayoni atigi 45 soniya vaqtni oladi. Aqlli butilka USB orqali zaryadlanadi, biroq uni tez-tez emas, bir haftada bir marta quvvatlantirishingiz mumkin. Har bir o'rnatilgan filtr 200 litrgacha suvni tozalashi va 300 ta plastik butilkalarni almashtirish mumkin. Bu esa tabiat uchun juda foydali. Butilkaning narxi 160 dollarga, qo'shimcha filtr esa 35 dollarga baholangan.
Jakob Sendko kompaniyasi qiymati million dollarga teng bo'lgan gipercard ko'rinishidagi Bugatti Chiron qo'l soatini taqdim etdi. Soatni faqatgina Bugatti avtomobili egalari Fransiyaning sharqiy mintaqasidagi Montseim shahridan sotib olish mumkin. Sababi Bugatti kompaniyasi 1909-yilda Fransiyaning aynan shu shahrida tashkil etilgan. Soat Fransiya bayrog'i ranglaridagi qimmatbaho toshlar: 148 dona ko'k sapfir, 45 dona oq olmos va 149 ta yoqut bilan bezatilgan. Циферблатта машхур W16 двигательнинг миниатюра версияси мавжуд. Шу орқали соат ҳақиқий моторнинг поршинлар зарбасини тақлид қилади. Циферблат сапфир ва яқут соат белгилари билан, дақиқа шкаласи эса олмос билан безатилган. Умуман олганда Bugatti Chiron Tourbillon Molsheim Edition 578 та компонентдан иборат. Соат сув ўтказмайди ва 30 метргача чуқурликда ишлай олади. Albatta texnologiya bir yerda to'xtab qolmaydi. Shunday ekan, eng yangi texnolam yangiliklar bilan tanishni xohlasangiz, dasturlarimizni kuzatib boring. Qadrli teletomoshabinlar, jonli efirda to'g'ridan to'g'ri siz uchun qadrdon bo'lgan Assalom O'zbekiston ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizda navbatdagi suhbat va studiyamiz mehmonini biz allaqachon qarshi oldik. Demak, oktyabr oyida o'tkazilishi rejalashtirilayotgan 4-chi Toshkent xalqaro amaliy san'at bienalisi haqida bugun mutaxassisdan ma'lumot olamiz. Mehmonimiz san'atshunos, mazkur bienalining kuratori Binafsha Nodir. Assalomu alaykum Binafsha opa. Assalomu alaykum. Ko'rdik studiyamizda. Kayfiyatlar qanday? A'lo darajada. Juda yaxshi. Umuman olganda bu qanday tadbir va uning ko'lami qanday, undan ko'zlanayotgan maqsadlar haqida gaplashaylik. Albatta, ushbu tadbir O'zbekiston Badiiy akademiyasini navbatdagi 4-chi xalqaro amaliy san'atga bag'ishlangan tadbiri bienalisi hisoblanadi. Uni maqsad vazifalari juda ham katta, ko'lami keng, xalqaro bo'lgandan keyin albatta miqyosi ham shu darajada bo'ladi. Biroz tadbir haqida, uni ko'lami haqida gapirib bersam, aynan bu yilgi ko'rinishi o'tgan safargi bienalalardan biroz farq qiladi ko'lami bilan, tadbirlari bilan. O'zbekiston Badiiy akademiyasi tasarrufidagi barcha ko'rgazma zallari, muzey bunga jalb etilgan yaqqol misol. Bu tadbir doirasida juda ko'pgina ko'rgazmalar, yangiligi shuki, ko'rgazmalar doirasida, bienale doirasida mualliflik loyihalari ham kiritilgan. Undan tashqari xalqaro ilmiy anjuman ham ko'zda tutilgan. Anjumanda nafaqat davlatimizda, respublikamizdagi olimlari, balki butun jahonda nufuzli nima deydi, dong'i ketgan olimlarimiz o'zini ilmiy ma'ruzalar bilan chiqish qilishadi. Va yana shuni aytib o'tmoqchi edimki, mana shu bo'lib o'tayotgan barcha tadbirlar xalqaro miqyosda xalqaro ustalar bilan bizni o'zbek ustalarimizni fikr almashiladigan bir maydoni sifatida qabul qilingan. Tadbirlarga keladigan bo'lsak, bu yil avvalgiga ko'ra juda ham ko'p so'rovnomalar kelib tushdi. Ilmiy nima deydi, bir qizg'in bahslarga sabab bo'ldi, chunki komissiya mana shu hay'at a'zolari tomonidan, komissiya deymiz, a'zolari tomonidan saralash ishlari, saralash bosqichi bo'lib o'tdi va bosqich o'tgandan keyin mana ishtirokchilar tanlab olinib, 30 ga yaqin davlat ishtirok etmoqda. Ustalari bilan ustalardan tashqari ijodkorlar, boya aytganimdek ilmiy doirada tanilgan nufuzli olimlar ishtirok etishadi. Ko'rgazmalar turli xil o'zbek amaliy san'atini turli xil jabhalariga bag'ishlangan. Bu yerda ham to'qimachilik, ham kulolchilik deymizmi, umuman deyarli barcha turlari namoyon etiladi va nomiga e'tibor beradigan bo'lsak, globallashuv va an'analarni asrash, tanlash imkoni deb ataladi. Bejiz emas bunday tanlanishi, ya'ni konsepsiyasi deymiz zamonaviy til bilan aytganda. Bu nega deganda, biz bilamizki, butun olamda, shu butun dunyoda globallashuv muhim bir dolzarb masala. Bu narsa avvalambor boshqa jabhalarda bo'lgan kabi san'atda ham o'zini ta'sirini ko'rsatmoqda. Mana shu narsa
san'atga ta'siri qanday? Salbiymi yoki ijobiymi? San'atkorlar, ijodkorlar qaysi yo'lni tanlashi kerak? An'analarni davom ettirishi kerakmi yoki globallashuv deb zamonaviylashib ketishi kerakmi? Mana shu narsalar va konferensiya, ya'ni shu ilmiy anjumanga keladigan bo'lsak, uni ham mavzusi juda ham qiziq. Ya'ni amaliy san'at manzarasi an'analar va art bozor deb ataladi. Bugungi bozor iqtisodiyotida ustalarimizning, hunarmandlarimizning, umuman ijodkorlarimizning ijodi qay yo'sinda ketyapti? Ularga bu narsani foydasi bormi yoki zarar, ijodiga zarar ko'rsatyaptimi? Shu narsalar ilmiy tomondan o'rganilib, tadqiq qilinib, ma'ruza sifatida mana chiqishlar bo'ladi olimlar tomonidan. Juda yaxshi. Binafsha opa, endi biz yaxshi bilamizki, yurtimizda o'tkaziladigan har bir mana shunday xalqaro miqyosdagi tadbirlarda yosh ijodkorlar uchun alohida o'rin ajratiladi. Aynan mana shu o'tkazilishi rejalashtirilayotgan tadbirda yosh ijodkorlar qaysi yo'nalishdagi o'sha o'zlarini chiqishlarini namoyish etishadi? Qanday san'at asarlari ular tomonidan taqdim etiladi? Endi avvalambor Biennale amaliy san'atga bag'ishlangani uchun ko'proq bu yerda yosh hunarmandlar, yosh ijodkorlar o'zlarini ijodiy ishlari bilan qatnashyapti. Shu o'rinda aytish kerakki, biz bilamiz, masalan, oliy o'quv yurtlarida o'qisa, masalan, diplom oladi yoki oliy ma'lumotli bo'ladi. Hunarmandlarda ko'proq tizim, ta'lim tizimi biroz boshqacha. Ustoz-shogird tizimi asosida o'rganiladi. An'ana. An'ana, an'anaviy ustoz-shogird tizimi asosida o'rganilib, ular o'zlari ustozlaridan o'rgangan an'analarni biz bilamizki, har amaliy san'atni, o'zbek amaliy san'atini turli xil maktablari mavjud. Maktablari, markazlari, masalan, Buxoro deymiz, Xiva, Samarqand, Xorazm va shu kabi turli xil maktab markazlar bor. Mana shu markaz yoki mana shu maktabni an'analarini davom ettirgan holda, o'z ijodiy yondashgan holda yangi asarlar bilan qatnashmoqda. Ya'ni har bitta ustani, mana har bitta rassomni o'zini dastxati bo'lgani kabi, har bir ustani, umuman ijodkor odamni o'zini dastxati bo'ladi. Mana shu narsani ko'rsatib berish kerak. Hozir aytib o'tayotganingizdek, o'sha dunyoning nufuzli mamlakatlaridan 30 dan ortiq davlat dedingiz-a, mana shu mamlakat vakillari ishtirok etilyapti-da. Demakki, bu tadbirga juda ham katta tayyorgarlik ko'rilyapti. Hozir so'zlaringizdan, fikrlaringizdan buni anglayapmiz-da. O'tgan yilgi mana shu bo'lib o'tgan tadbirlardan bu yilgi tadbirni tadbirda qandaydir bir rejada o'zgarishlar bormi yana? Ha, boya aytib o'tganimdek, qo'shimcha bu ilk marotaba mualliflik loyihalarini kiritilishi va yana bir kichkina yangiliklardan o'sha mualliflik loyihasi doirasida ilgari umuman ko'rilmagan, amaliy san'atni ko'rib chiqilmagan turlariga ko'proq e'tibor berish. Masalan, o'zbek o'yinchoqlari deymiz, sopol o'yinchoqlari hali biror marta ko'rgazma shaklida namoyish etilmagan. Shu kichkinagina ko'rgazmani oladigan bo'lsak, ya'ni bu yerda mana arxeologiya qazilmalar natijasida topilgan topilmalarni san'atshunoslik institutidan iltimos qildik. Ya'ni bu yerda uni tadrijini ko'rib chiqishingiz mumkin. Evolyutsiyasi deymiz, ya'ni qadimdan boshlab bugungi kungacha bo'lgan evolyutsion o'sha tadrijiy yo'lni, qanday yo'lni bosib o'tdi? Bugungi kunda taraqqiyot bosqichlari, bugungi kunda uni ko'rinishi qanday? Qaysi ustalar bu an'analarni davom ettirib kelyapti? Juda ham qiziq bo'ladi deb o'ylayman va turli xil mualliflik loyihalarida har bitta nima deydi, ilmiy va chuqur yondashilgan loyiha bo'ladi. Oldindan endi sirni aytib qo'ya olmayman, qiziqmas bo'lib qoladi. O'sha uchun Biennaleiga taklif etaman hammani o'sha yerda ko'rib. Va yana bitta narsani aytish kerakki, O'zbekiston shu badiiy akademiyasi doimo tadbirlarni, ayniqsa xalqaro tadbirlarni o'tkazganda bu narsaga juda ham katta e'tibor beradi. Bu xalqaro hay'at a'zolari, ya'ni xalqaro hay'at a'zolariga bu yil ham dunyodagi eng ko'zga ko'ringan mutaxassislar, ekspertlar taklif etilgan. Ular bilan hozir gaplashib, ishlarni rejalashtirib, puxta qilib, o'ylaymanki, bu yilgi hay'at a'zolari ham yaxshi baholab, ya'ni
barcha ijodkorlarimizni baholab va natijalarini tadbir so'ngida ko'rishimiz mumkin. Juda yaxshi. Bir so'z bilan aytganda, aynan mana shu Biennaledan juda katta natijalar kutilyapti. Albatta. Do'stlik rishtalari yana ham yaqinlashadi. 30 davlatdan vakillar tashrif buyuradi. Biz ham nasib bo'lsa kuzatamiz jarayonni, balkim jonli borib, balkim oynayi jahon orqali ijtimoiy tarmoqlarda umuman olganda zafarlar tilaymiz. Muvaffaqiyatli bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Bugungi suhbat uchun juda ham xursand bo'ldik. To'g'risi eshitib ma'lumotlarni, aynan mana shunday tadbirlarni o'tkazilishi bizni o'sha milliy qadriyatlarimiz, an'analarimiz, siz aytib o'tganingizdek o'sha hunarmandchilik namunalarini dunyo miqyosiga olib chiqishda juda ham katta ahamiyatga ega. Bu yo'lda tinmay xizmat qilyapsiz, hissa qo'shyapsiz siz va sizni jamoadoshlaringizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Ko'rdik studiyamizda bir salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimiz esa davom etadi. Natijasini xabar qilamiz. Yana kim bor Usmon Turkich? Ko'rugdan 40 raqqos aytib ashula chopdi. Nima? Ulardan birontasi ham yoqmadi. Menimcha filmning qahramonlari sizni o'ylagandek artistlardan emas. Teatrlardan qidirish kerak. Samira, yigirman. Seni orzu umidlaring yuzaga chiqadigan bo'ldi. Obro', olqish, dugonalar hasadi. Xo'sh, mendan ham artist chiqarmikin, ha? Xuddi artistni o'zidan. Bizga yosh talantlar kerak. Ha? Bilasizmi, kishilarni maftun etadigan yosh talantlar. Xo'sh. Marhamat. Ro'barolarda zo'r talantlar. Diqqat! Syomkani boshlaymiz. Motor! Respublikamizda bunday talantlarning soni sanog'i yo'q Usmon Turdiyevich. Ularni izlab topish kerak. Tarbiyalash, ko'tarish kerak. Qadrli muxlislar, Assalom O'zbekiston ko'rsatuvi ijodkorlari sizga imkoniyat beradi. Ya'ni biz talantlarni izlayapmiz. Talantlarni izlaymiz. Aynan yangi loyihaning nomlanishi ham shunday. Xalqimiz orasida haqiqiy talantlarni izlayapmiz. Qo'shiq aytib yoki raqsga tushib hammani lol qoldirasizmi? Qiziqchilik qilib odamlarni kuldirib yurasizmi? Betakror rasmlar chizib yoki ko'z boylag'ichlik qilib hammani hayratlantirasizmi? Unda marhamat, sizda imkoniyat bor. Aynan o'zingizni iste'dodingiz namoyon qilingan video tasvirlarni bizni ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifamizga yo'llashingiz mumkin. Ha, aytgancha, albatta telefon raqamingiz, yashash manzilingizni ham aslo yoddan chiqarmang. Albatta, yana biz shuni aytib o'tishimiz kerakki, teletanlov g'oliblari yil yakunida O'zbekiston telekanalining yil faoli 2023 marosimida tantanali e'lon qilinadi va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadi. Qoyil, bunday imkoniyatni umid qilamizki, yurtdoshlarimiz, yosh avlod vakillari, umuman ijodga, san'atga qiziquvchilar aslo qo'ldan boy bermaysiz va biz ta'kidlab o'tganimizdek, ijod namunalaringizni jo'nating, biz uni oynayi jahon orqali albatta ko'rsatamiz. Kasb-koringizdan, yoshingizdan qat'iy nazar ushbu tanlovda ishtirok etish imkoniyati sizda mavjud. Shunday ekan, fursatni, imkoniyatni aslo boy bermang. Qadrli teletomoshabinlar, mana shunday xushxabarlardan so'ng, e'lonlardan so'ng endi dasturimizni yakunlash fursati ham yetib keldi. To'g'ri, vaqt juda ham tezlik bilan o'tyapti. Tong otyapti, kun botyapti, umr esa shiddat bilan o'tyapti. Eng asosiysi, ana shu o'tayotgan vaqtdan unumli foydalanayotgan bo'lsak, kimgadir yaxshilik qila olayotgan bo'lsak, yaqinlarimizga mehr muhabbatimizni taqdim eta olayotgan bo'lsak, bundan-da baxtli inson bormikan dunyoda? Kun davomida yaxshiliklar va yaxshi insonlar har birimizga hamroh bo'lsin. Kuningiz mazmunli kechsin. O'zbekiston telekanalini kuzatishda davom eting. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.